Hamaya salom do'stlar, Slavlan Terabayt TV YouTube kanali. Do'stlar, bugun juda ham ajoyib bir video tayyorlayman. Ko'rishlar mumkin. Avval bir o'yin haqida video qilgandim. Hozir ko'rsatib bera olmasam kerak, chunki juda ham ko'plab videolar chiqargan bundan keyin. Hamda bugungi videomiz ana shundan pul chiqarib ko'rsatib beraman. Demak, do'stlar, videoga bittagina like bosib, kanalimizga esa obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Yana bir narsa, bizning Telegramda ham Terabayt TV kanalimiz mavjud. Bunga ham obuna bo'lib qo'ysanglar, har xil pul to'lagan saytlarni yoki mana bunday tarzda pul tushganlarni cheklarini, screenshotlarini Telegramga joylab boraman. Hamda pul to'layotgan saytlari yoki to'lamayotgan saytlarni ham xabarini Telegramdan topishingiz mumkin. Bunga ham obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz, biz yangi videomizni boshladik. Bizga esa buning uchun mana shu sayt kerak bo'ladi. Donkey Load sayti. Buni ro'yxatda o'tishda avvalgi videomda ko'rishingiz mumkin. Avvalgi videoni kommentariyada ssilkasini qoldiraman, uni topib olasizlar. Bunda hozir birinchi navbatda pul chiqarib ko'rsatib beraman, keyin esa qanday qilib pul ishlashni ko'rsatib beraman. Buning uchun esa mana bu odamchani ustiga oyni ustiga bir marta bosamiz va bu joyda bizning hisobimiz minimal 5 dollar bo'lishi kerak. Hozir bizda 5 dollar mavjud, endi esa biz cash out tugmasini bir marta bosish orqali chiqarib olamiz. Bir marta bosgandan so'ng bizga har xil kripto kashlovlar kelib chiqadi. Bular ichida PayPal, GCash, Dana hamda Binance yoki Payeer ham bor. Hozir biz Payeerga pulni chiqarib ko'rsatib beraman. Pastroqqa tushadigan bo'lsa ko'rishingiz mumkin Tron. Ya'ni 5 dollarlikda Tron, Dogecoin bor hamda boshqalari 25 dollar bo'lganda esa Solana Bitcoinga ham yechib olishingiz mumkin. Hozir biz Tronda yechib olamiz. Tronda bir narsa aytib o'tmoqchiman. Mana bu joyda qizil belgi chiqib qoladigan bo'lsa ozgina kutasizlar. Har kuni menimcha bir nechidir soatda Tron tugaydi, hamma yechib oladi va qaytadan buni to'ldirib qo'yishadi. Hozir to'ldirib qo'yishgan ekan, men pul chiqarib ko'rsatib beraman. Buning uchun withdraw tugmasini bir marta bosamiz. Va bu joyda ko'rishingiz mumkin, bizda 5 dollar bor va 5 dollar yozilgan hamda 2% komissiya oladi va mana bu joyga biz Tron manzilini yozishimiz kerak bo'ladi. Tron manzilini esa Payeerdan olasizlar. Payeerga kirganingizdan so'ng pastroqqa tushib, mana bu joyda Tronni bir marta bosasizlar va add money tugmasini bir marta bossanglar, mana internet ozgina sekin bo'lib qoldi va mana ko'rishingiz mumkin, bizga Tron manzili berildi, TRX20. Xuddi shuni copy adres qilamiz va bu saytga kirib shuni kiritib olamiz va pastda withdraw tugmasini bir marta bossak pul yechiladi. Withdrawni bir marta bosamiz va tayyor, biz pulni yechib olishga zayavka berdik va mana bu joyda stakkas degan yozuv turibdi hamda bizni pulimiz 0.14 sentga kamaydi. Hamda mana bu joyda transaction degan tugmani bir marta bosadigan bo'lsak bizni pulimiz ketmoqda ekan, ya'ni pending deb yozib turibdi. Agarda pul ketsa mana shu petichka bo'ladi, ya'ni pul tushadi. Mana bu joyda esa ana shu 5 dollar paydo bo'lsa biz pulni yechib olgan hisoblanamiz. Video hozir tushuntirib beraman qanday qilib pul ishlashni va pul tushgandan so'ng esa videoning davomini olib sizlarga ko'rsatib beraman. Albatta Telegramga chekini tashlab qo'yaman, ya'ni pul tushganini. Hozir pul tushgani yo'q. Endi esa qanday qilib pul ishlaymiz? Birinchi kirganingizda ro'yxatda o'tganingizda sizlarda mana bunday tarzda yurakchalar taqdim etiladi, ya'ni o'ynashingiz uchun. Hozirda menda 227 ta yurakcha mavjud va men buni o'ynab ko'paytirib olishim mumkin. Qanday qilib desanglar, hozir mana men bu 3 nuqta reklama chiqadi har doim. Play tugmasini bir marta bossak bizga mana bunday tarzda otdi belgisi turadi. Hozir play bosamiz. Va mana ot belgisi va ana shu ot sizlarda boshqacha ham chiqishi mumkin. Level oshgani sari bu otlarni turi o'zgaradi va mana shuni ustiga bir marta bosasizlar. Reklama mana reklama chiqib ketyapti. Bir marta yangilab olamiz. Bir marta bosamiz va mana bu joyda ko'rishingiz mumkin yashil edi. Mana shuni tugatib olishimiz kerak. Va tugadi va har bir marta bosganimizga bizga 19 sentgacha pul bermoqda. Mana 19 sent berdi. Continue tugmasini bosamiz va bizda captchalar chiqishi mumkin. Ya'ni robot boshqaryaptimi yoki odammi degan ma'noda biz recaptcha qo'ya olamiz va ya'ni robot tugmasini bosib continue playing tugmasini bir marta bosamiz. Xuddi shu tarzda mana reklamalar chiqadi. Mana bunday reklamalarga e'tibor bermaysizlar va empty ya'ni bo'sh quti ham chiqishi mumkin. Xuddi shu tarzda bo'sh quti pullar mana tangalar beradi. Tangalarni esa nimaga ishlatishini video davomida ko'rsatib beraman. Xo'p, mana reklama.
6'da coin berdi. Xuddi shu tarzda xullas pul ishlaysizlar. Mana shu yerda omadinglar kelsa pul chiqadi, omadinglar kelmasa tanga yoki bo'sh quti chiqib qoladi. Hozir bizda yana 33 sent bor. 5 dollar bo'lganda yana chiqarib olishimiz mumkin. Bundan tashqari har birta otni sindirganimizda bittadan yurakcha ketadi, ya'ni ishlatamiz va buni har taxminan 30 daqiqada bo'lsa kerak bir marta claim tugmasini bosish orqali yana olishimiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari esa bu saytda juda ham ko'plab bonuslar mavjud. Buning uchun pastroqqa tushadigan bo'lsa ko'rishingiz mumkin. Har kuni bu saytda 500 dollarlik, ya'ni 5 kishiga 100 dollardan beradigan challenge'lar chiqib turadi. Bu joyda mana time left, ya'ni 15 soatdan keyin g'oliblar aniqlanadi va bunda hozirda 474 ta obunachi qatnashmoqda. Xuddi shu tarzda agarda sizlarda you are not participating tugmasi tursa, sizlar qatnashmayotgan bo'lsa, qatnashish uchun esa albatta mana bu otlarni sindirganingizda sizlarga chipta chiqadi, ana shu orqali qatnashishingiz mumkin. Hamda mana bu uch nuqtani bir marta bosib, so'ngra bu joyda daily tugmasini bosish orqali yoki friends tugmasini bosish orqali do'stlaringizni taklif qilishingiz mumkin. Misol uchun daily tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, hozir reklama va mana ko'rishingiz mumkin, bu 500 dollarlik challenge hamda yo'q, 100 dollardan emas, ya'ni 10 kishiga 10 kishi g'olib bo'lar ekan va bularga har biriga 50 dollardan pul mukofoti berilar ekan. Xuddi shu tarzda mana bu joyda bizga ko'rishingiz mumkin, offerlarimiz yo'q. Bu albatta otni sindirganimizda chiqadi va mana bu joyda yesterday winners, ya'ni kecha kungi g'oliblarni ham ko'rib borishimiz mumkin bo'lar ekan. Bir marta bosadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin. Indiana Jones, Riser, xullas mana shu odamlar hammasi 50 dollardan pul mukofotiga erishishgan. Xuddi shu tarzda. Endi esa yana bir narsa aytib o'tmoqchiman. Bunda yana bir narsasi bor, ya'ni odamchani ustiga bir marta bosamiz. Va bu joyda hozirda menda 1.5 ming coin bor va mana shu 1.5 ming coinga men awards tugmasini bir marta bosish orqali hozir mana bunday tarzda har xil nimalar kelib chiqadi. Misol uchun bu joyda tangalarni olishimiz mumkin. Har xil har 10 ta nimadan mana bunday tarzda mana 100 claim, 500 xuddi shu tarzda mana bunday tarzda bo'lib qolsa, sizlar bossanglar tanga sizlarga beradi. Va bularda har soatlik o'yinlarda ishlatishingiz mumkin. Misol uchun offer yoki raffle hozir bosib ko'ramiz. Offer tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, bu joyda to'g'ri tushunmadim. Tushunmagan narsamni men sizlarga aytmayman. Keyingi esa raffle tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, hozir mana boyagi tangalarni nimaga ishlatamiz desanglar, tangalar har soatda mana bunday tarzda 10 dollardan pul mukofoti beriladi va agar mana shunda yutib qo'ysangiz sizga 10 dollar berishadi. Buning uchun qatnashish uchun esa buy ticket tugmasini bossanglar sizlardan 100 coin ayriladi va siz ishtirokchiga aylanasiz. Misol uchun buy ticketni bir marta bossak va biz ishtirokchi bo'ldik. Mana bu joyda 81-chi raqam agar chiqsa biz yutamiz mana terabayt. Hamda har soatda sizlar o'yinda ishtirok etib 10 dollargacha bonus olishingiz mumkin bo'ladi va buning uchun 100 ta coin ishlatishingiz kerak. O'tgan safargi nimada o'yinda 82-chi odam Leonard Zilla g'olib bo'lgan. Xuddi shu tarzda endi pulni chiqarib olishga keladigan bo'lsak, biz pul chiqarishga zaifga berdik. Albatta pul tushadi. Pul tushganini esa men sizlarga Telegram kanalimda xabar berib qo'yaman do'stlar. Shuning uchun Telegramda Terabyte TV kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Demak, bu o'yinni ssilkasi quyida kommentariya hamda opisaniyada bo'ladi, kirishingiz mumkin. Do'stlar, mana hozir 3dan 23 minut o'tdi va tepadan xabar keldi, ya'ni 81 tron pul kelib tushdi degan xabar keldi. Uni endi kirib ko'ramiz. Men albatta video spot bilan bo'lsin deb videoni to'xtatib qo'ydim va pul tushishini kutdim. Hozir esa pul tushdi. Mana tarixga kiramiz va mana payerga pul kelib tushdi. 100% pul kelib tushdi, 81 tron. Biz buni yana ko'rishimiz ham mumkin. Misol uchun men bu programmaga kirib, mana yozib qo'yganman. 81 tron 4 dollar 47 sent bo'lar ekan, ya'ni 5 dollar edi, lekin foiz bor edi komissiyasi, o'sha bilan mana shuncha pul kelib tushdi. 100% pul to'ladi, ishonishingiz mumkin, lekin aytib o'tganimdek, bu saytda mana bunday joyda mana ko'rishingiz mumkin, boya aytganimdek 5 dollar paydo bo'ldi, ya'ni kashovat pul tushib ketgan deyapti. Hamda pastroqqa tushadigan bo'lsak, mana bu joyda hozir
tayyor ochiq ekan, bemalol yechib olishingiz mumkin. Agar mana shu joy qizil bo'lib qoladigan bo'lsa, ozgina kutsanglar, mana shu yashil bo'ladi va pulni bemalol yechib olishingiz mumkin. Hozir men yechib oldim va endi menda muammo yo'q. Xuddi shu tarzda pul ishlayveraslar, ishlayveraslar va yechib olaveraslar. Hammaga omad do'stlar, sizlar bilan Terabayt YouTube kanali. Hammaga omad, sog'liklar, salomat.